Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tug'mas xotinga boqqan balo. Manzura eri Boburni ishga kuzatgach, balkonga chiqdi. Tashqarida ko'z, uy atrofidagi daraxtlar allaqachon bark tashlabdi. Uzoq yaqindagi mashinalar shovqinini aytmasa deyarli jimjitlik hukmron. U xalatining yoqasini asabiy g'ijimlab, bir nuqtaga tikilgancha uzoq o'tirib qoldi. Xayoliga nimalar kelib ketmadi. 5 yillik umrini chamalab chiqdi. Afsus. Hech narsa o'zgarmadi. Hammasi o'sha-o'sha. Erining cheksiz muhabbati-yu, erkalab suyishlarini hisobga olmasa, hayotida qiziqarli o'tgan kunlarning o'zi yo'q. Ayniqsa qaynonasining yoqimsiz qarashlarini eslasa. Shu payt eshik qo'ng'irog'i jiringlaganday bo'ldi-yu, Manzura yugurib yo'lakka chiqdi va eshikni ochdi. Yana qaynonasi Mehrob ekan. Voy, nega qoqqan qoziqday turib qoldingiz, kelin? Hali ichkariga kirmasdan o'dag'aylab berdi u. Qo'limdagi manavi savilni olmaysizmi? Voy, tovba tovba. Manzura har gal qaynonasi bilan ro'paro bo'lganda negadir o'zini yo'qotib qo'yaverardi. Bilmaydi. Harchand mag'rur bo'lishga urinmasin, baribir dovdirab qolaveradi. Assalomu alaykum, oyijon. Yaxshi keldingizmi? Manzura shoshib-pisha qaynonaning qo'lidan xaltani oldi-da, oshxonaga yo'naldi. Stol ustiga xaltani qo'ygach, bir muddat nima qilishni bilmay tik turib qoldi. Bu arada Mehro opa allaqachon mehmonxonadagi divanda yastanib o'tirardi. Choy damlang, kelin, o'tirgan yerida baqirdi u. Bu yoqqa kelaman deb uyda nonushta ham qilganim yo'q. Manzura yugurib yelib choy damladi. Xontaxtaga shirinliklardan keltirib qo'ydi. Bobur ishdami? Deya so'radi Mehro opa keliniga yer ostidan o'qrayib tikilar ekan. Ha, oyijon, ishdalar. Siz-chi? Men uydaman. Qachongacha uyda yastanib o'tirasiz yosh narsa? Yig'lab qoladigan bolangiz bo'lmasa, bitta o'g'limning topganiga qarab. Manzura kutilmaganda o'rnidan turib, yugurgancha oshxonaga chiqib ketdi. Qaynonasining shu birgina gapi yuragini teshib o'tayozdi. Boshqalarga o'xshab gapirib tashlay olmaganidan o'ksindi. Oy, kelin, bu yoqqa kiring, o'tirgan yerida qichqirdi Mehroba. Qani, kiringchi? Nima ham qilsin? Bu ayolning ne gaplarini eshitmadi. Hammasiga chidadi. Chiday olmay ketgan mahallarda onasiga aytib yengil tortdi. Bu Bobur akasini sevmaganda. Manzura eri ko'z oldiga kelgach biroz o'zini bosdi va yana mehmonxonaga kirdi. Nima balo, kelin? Gapim yoqmadimi deyman? Piyoladagi choyni qayta va qayta xo'plar ekan, tepasida tek turgan Manzuraga o'qraydi qaynona. Men doim haqiqatni gapiraman. O'g'lim sho'rlikning tenxurlari allaqachon bolasiga sunnat qildi. Xadimay o'g'il uylasa ham ajabmas. Men nima qilay, oyijon? Nima qilay? To'g'ing. 5 yildan beri Boburim qiynalib ketdi-ku. Ixtiyor menda bo'lganda allaqachon tug'ardim. Kimda bo'lmasa, o'sha ixtiyora mendami? Kimda ekanini juda yaxshi bilasiz. Tilingiz chiqib qopdimi? Hoy, kelin poshsho. Sizni gapirgiligingiz yo'q, tuzukmi? Oldin 2-3 ta bolani tug'ib tashlang. Ana undan keyin tilingizni bir qarich qiling. Manzura bu tahlid gaplarini ilgari ham ko'p eshitgan bo'lsa-da, bu safargisi jon-jonidan o'tib ketdi. Boshi g'uvullab, lablari asabiy titradi. Menga qarang, dedi birinchi marotaba qaynonasining ko'zlariga tik boqib. Menga ha deb tana qilavermang. Zo'r bo'lsangiz ana, o'g'lingiz. Boshqasini olib bering. Men ham ko'chada qolgan emasman. Nima? Mehro opa kutilmagan gaplarni eshitib, beixtiyor o'rnidan turib ketdi. Nima deding, qanchi? Sen hali meni kimligimni bilmas ekansan. Hali o'g'lim kelsin. Shu gaping uchun qo'ydirib, qiz bolasini qo'yniga solib qo'ymasam, mehrotimni boshqa qo'yaman. Voy, qanjig'ay! Voy, megajinay!
olib ber. Sassiq kampir, olib ber. Yig'lab yotoqqa kirib olgan Manzura shoshilinch kiyimlarini yig'ishtirish asnosida alam bilan so'zlanardi. Sen birovlarning uyini buzib o'rganib qolgansan. Olib beraver. Xo'rlanish, tanalarga ortiq chiday olmagan Manzura eng kerakli kiyimlarni bir so'mgaga solib indamay uydan chiqib ketdi. Mehrob shu safar rostakamiga g'azab otiga mingandi. Manzura ketgach o'zicha ichkarilarni yig'ishtirgan bo'ldi-da, kvartirani yopib yo'lga otlandi. Men hali senga ko'rsatib qo'yaman qanchiq deya o'zicha tobekatga yotguncha javrab bordi. Anavi Zulhamor folbinga borib o'g'limni sendan sovutmasam qutulmayman shekilli. Mehroba yoshi 60 dan oshgan bo'lsa-da hali kuchdan qolmagan. Sochiga bitta oq ham oralamagan. Piyoda yurish desa uncha-munchani ortda qoldirardi. Avtobusga chiqishni ham unutib, Qora qamishdan to Qora saroygacha piyoda ketdi. Folbinning uyi o'sha tomonda edi. Mahallalarni oralab to'ppa-to'g'ri Zulhumor folbinnikini topib bordi. Darvozada 5-6 ta o'ziga o'xshagan kampirlar turishgan ekan. Hovliga kirib, bir burchakka qo'yilgan o'rindiqlardan biriga o'tirib, navbat kuta boshladi. Nihoyat boshqalar kirib chiqib, Mehrobaga navbat yetdi. Qaynona boshdagi ro'molini iyagi bilan qo'shib boyladi-da, yasama ang'illagancha folbin o'tirgan xonaga kirib bordi. Zulhumor folbin 40lardan oshgan juvon edi. Ko'zlari o'ynab turardi, ammo mijozga tik qarab gapirmasdi. "Keling opoqa," deya o'rnidan turib ko'rishdi u. "Qani, to'riga o'ting." "Rahmat aylanay, menga mana shu poygak ham bo'laveradi." Mehrob poygakka cho'kib Fotihaga qo'l ochdi. "Amin. Iloyo yomonlarning yuzini teskari qilsin." "Xo'sh opoqa, nima ish bilan keldingiz?" "Menmi?" Mehrob sekin tashqariga ko'z tashlab olgach davom etdi. "Men bir kelinim bor. 5 yildan beri o'g'limni boshini aylantirib yuribdi. Tug'maydi yaramas. O'g'lim bechoraning bo'lsa umri o'tib ketyapti. O'zingiz tushunasiz-ku. Mahalla ko'y degan narsalar bor. Qolaversa bittagina farzandim. Meni ham nevara ko'rib to'ylar qilgim keladi." "Tushunaman, o'rgilay, tushunaman. Kelinni ham boshlab kelmabsiz-da." "Iyi, uni boshimga uramanmi?" "Menga o'g'limni o'sha megajindan sovutib bersangiz deb kelgandim, aylanay. Bolajonimni boshqasiga uylantirib qo'ymasam bo'lmaydi." "O'g'lingiz yaxshi ko'radimi o'sha keliningizni?" "Hamma gap shunda-da, aylanay. Yaxshi ko'rmay har balo bo'lsin bu yoshlar. Ertasini o'ylamaydi. Bugun o'tsa bo'ldi bularga." Zulhumor folbin biroz o'ylanib qoldi. Mehroba unga yer ostidan tikilib qararkan bu jimlikning sababini anglaganday bo'ldi. "So'raganingizni beraman, jon singlim," dedi qo'lidagi ketmonini g'ijimlab. "Puldan qochadigan ayolmasman." "Gap pulda emas, opoqa. Keyin gap so'z ko'paymasmikan deb qo'rqaman." "Siz qo'rqmang. Mana men turibman. O'zim hammasiga balogardonman." "Bo'pti, nimayam derdim. Hozir." Zulhumor ichkari xonaga kirib, u yerdan qog'oz qalam olib chiqdi. O'zicha qandaydir duolarni o'qib, qog'ozga arabcha so'zlarni yozib chiqdi. Undan so'ng qo'liga oq ip oldi. Yana pichirlab duo o'qiy-o'qiy bir qarich ipni aylantira-aylantira tugib chiqdi. "Mana bu bandni o'g'lingizning kiyimi ichiga bildirmay tiqib qo'yasiz," deya 2-3 o'rtasi tugun qilingan ipni mehrobaga tutqazdi folbin. "Cho'ntagiga solib qo'ysangiz ham hech narsa qilmaydi. Lekin sezdirib qo'ymang. Mana buni bildirmasdan o'g'lingizni ovqatiga solasiz. Ovqatga qo'shib ichib yuborish kerak. Xudo xohlasa, ichishi bilan ta'sirini sezasiz, o'rgilay." Mehroba shoshib shovlarni cho'ntagiga soldi-da, ketmon kovlay boshladi. Ichidan 5-6 ta mentalikni chiqarib folbinga uzatdi. "Aylanib ketay. Nasib bo'lsa albatta to'yga aytaman sizni. O'zingiz bosh bo'lasiz." "Aytganingiz kelsin." Bobur bugun har kungidan ertaroq uyga qaytdi. Yo'l-yo'lakay do'konga kirib, Manzura yoqtiradigan shokoladdan bir quti oldi.
So'ngra mashinasini yildirgancha uyga jo'nadi. "Iye oyi, assalomu alaykum." Eshik ochilib ostonada oyisini ko'rgan Boburning chehrasi yorishdi. "Yaxshi keldingizmi?" "Xudoga shukr, bolam, o'zing charchamay keldingmi?" Bobur ichkariga kirib, Manzurani qidira boshladi. "Oyi, keliningiz ko'rinmaydi." "Otini aytma o'shani. Uyga ketib qoldi arazlab." "Nimaga? Bekordan bekora?" "Men bilan urushdi." "Yo'g'e, Manzuraya?" "Ha, xuddi o'sha. Ja, bir qarich ekan tili." Bobur tuntlashib yo'lakdagi stulga o'tirib qoldi. Bir muddat sukut saqlagach, beixtiyor o'rnidan turib, egniga kostyumini ildi. "Oyi, men borib uni olib kelaman." "Yo'q, bu yoqqa kir." O'g'ilning yo'lini to'sdi Mehroba. "Meni desang, yalinib bormaysan." "Nega endi, oyi? Kerak bo'lsa o'zi keladi." "Oyi, kir ichkariga. Ishdan charchab kelgansan. Senga o'zing yaxshi ko'radigan lag'mon pishirib qo'ydim. Bir kosa ichgin." "Oyi, keliningizni olib kelmasam bo'lmaydi." Bobur qanchalik mag'rur bo'lmasin, baribir onasining rayiga qarshi ish tutolmasdi. "Bilmaydi. Umrida biror marta ham Mehropaning yuziga tik qarab gapirgan emas. Lekin Manzurachi, avlodimda hali hech kim xotinning ketidan yalinib borgan emas," dedi Mehropa. "O't ichkariga, ovqating sovib qoladi." "Bo'pti." Itoatkorona oshxonaga qarab yurdi Bobur. "Ovqatni ichamanu jo'nayman. Bekorlarni beshtasini yebsam, bola. Qani uydan qimirlab ko'rginchi?" Duo yozilgan qog'oz allaqachon ovqatga aralashib bo'lgandi. Mehropa o'g'lining oshxonadaligidan foydalanib, yo'lakdagi shkafni ochdi va kostyum cho'ntagiga bandni joylab qo'ydi. Shundan keyingina sekin oshxonaga o'tdi. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.